Taoloning Qur'oni Karimdagi 8 va'dasi. Ey insonlar! Albatta Allohning va'dasi haqdir. Bas, sizlarni dunyo hayoti sira aldab qo'ymasin. Yana sizlarni aldamchi shayton aldab qo'ymasin. Fotir surasi 5-oyat. Birinchi va'da. Allohni yod etganni Alloh ham yod etadi. Bas, meni yod etingiz. Men ham sizlarni yod eturman. Menga shukr qilingiz, noshukurchilik qilmangiz. Baqara surasi 152-oyat. Ikkinchi va'da. Alloh ezgu amallar qilganlarni jannat va ostidan anhorlar oqib turuvchi bog'lari bilan mukofotlaydi. Iymon keltirib, solih amallarni qilganlarga xushxabar beringki, ular uchun jannatda ostlaridan anhorlar suvi oqib turuvchi bog'lar bordir. Baqara surasi 25-oyat. Uchinchi va'da. Alloh duo qiluvchining duosini qabul etadi. Parvardigoringiz menga duo qilingiz. Men sizlar uchun duolaringizni ijobat qilay, dedi. G'ofir surasi 60-oyat. To'rtinchi va'da. Alloh shukr qiluvchiga ne'matlarini yanada ziyoda qiladi. Yana Robbingiz e'lon qilgan bu so'zlarni eslangiz. Qasamki, agar bergan ne'matlarimga shukr qilsangiz, albatta ularni yanada ziyoda qilurman. Ibrohim surasi 7-oyat. 5-va'da. Alloh tavba qiluvchi bandasining gunohini kechiradi. Ularning ichida siz bo'la turib, Alloh ularni azoblovchi emas. Ular istig'for aytib kechirim so'rab turgan hollarida ham Alloh ularni azoblovchi emas. Anfol surasi 33-oyat. 6-va'da. Alloh tavakkul qiluvchi bandasini shayton va uning yomonliklaridan saqlaydi. Albatta iymon keltirgan va faqat Parvardigoriga tavakkul qiladiganlar ustidan u shayton uchun hech qanday saltanat, hukmronlik yo'qdir. Nahl surasi 99-oyat. 7.